Radna kraska? Kraska bo'lmagan. Yuk uchun mo'ljallangan. $98. Narxlar qancha ekan? Narxlar 22 deyapti. 22 ekan. Kelishtirib beriladi, ha? Ha, kelishamiz. Mana salon qismlari. Teras bor. Ikkinchi bo'lgan. Motor bo'lgan ekan. Qadavoy motorlar bo'lgan hammasi. Hammasidan dokumenti bor, buning ham dokumenti bor, metallardan dokumenti bor. Mhm. Metallar qo'yilgan mana. 100 ta metall. 100 ta metall. Motor qismlari ham. Qanchalik yo'q. Qadavoy motorlar bo'lgan hammasi. Mana balon qismlari. Telefon raqam. Telefon raqam 90. 90 lik mi? 99. 99lik. 212. 212. 1909. 1909. Mana shu raqamlarga aloqa chiqib, aka kelishtirib beriladi. Bemalol. Radnoy kraska. Radnoy kraska? Kraska bo'lmagan. Yil necha ekan? 98. 98, ha? Narxi qancha deyapsizlar? 35 deyapman, kam bo'l. 35 deyaptilar, kelishtirib beriladi. Mana Volga avtomashinasi. Oz telefon raqam olamiz. Mana orqa tuxmoni. Yuk uchun mo'ljallangan. Telefon raqam berasizmi? 99lik. 99lik. 159. 159. 55. 55. 23. 23. Mana shu raqamlarga aloqa chiqib, narxlarini kelishtirib beriladi. Oz salonlarni ko'rsatib. Ochiladi. Mana salon qismlari. Mana orqa tomon. Ko'rsa bo'ladimi? Egasi kim ekan bu?